Потому что это был первый бой Шахзода Голда Узокова, и я уверен, он вернется сильнее. Он принял этот бой как настоящий мужчина, и все мы знаем, что он базовый ударник. Шахзод, все эти люди ждут твоих слов. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Man uchun kelganlar bor. Sizlardan kechirim so'rayman. Man bitta narsani aytamanki, u faqatgina стойка ishlayman degandi. Manga kurash yo'q, parter yo'q. Uni yaxshi bilasizlar. Man faqat Muay Thaiga, kickboks urishib bolaman. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib qolaman. Man bu yutqazishim hech narsa emas. 3-4 marta bu hayotga juda qattiq yutqazganman. Mana shuni inshaalloh ketaveraman. Sizlarni yana bir xursand qilaman. Mani kechiringlar faqat.